2007 yil avstraliyalik Sidney Govard ismli menejer ayol dunyoga mashhur va eng qadimiy matbuot birlashmasi sanalgan New York Timesning muxbirini ishxonasini oldiga olib chiqib, to u hushdan ketib qolguncha do'pposlagan ekan. Endi faktni keltiramiz. 2007 yilning boshida mazkur muxbir ayol avstraliyalik ayollarni dunyoda eriga eng ko'p xiyonat qiladigan ayollar deb yozgan ekan. Uning yozishiga ko'ra, avstraliyalik ayollar birinchi uchrashuvdanoq to'shakka rozi bo'larmish. Shuning uchun Sidney Avstraliyadan Nyu-Yorkka atayin uchib kelib, u bilan hisob-kitob qilib ketgan ekan. Shu singari sizni hayron qoldiradigan eng qiziq ma'lumotlarni turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qiling. 1947 yilning 7 aprelida vafot etgan Henry Fordni tanimagan odam bo'lmasa kerak. Avtomobillarning asoschisi sanaladi. Ushbu ixtirochi 1918 yildan 1920 yilgacha mustaqil Derbin nomli gazeta chiqargan ekan. Unda esa Ford faqat yahudiylarni qoralab turli xil maqolalar chop etilishiga ruxsat etgan. Keyin esa yahudiylar 1920 yilning 22 mayida uni sudga berishadi. Bu esa Henry Fordni gazetani umuman yop qo'yishi bilan nihoyasiga yetadi. Qizlarni o'ziga rom etishni 10 qoidasi va pul yig'ishga oid eng qiziq maslahatlar kabi videoroliklarni siz tarmoqdagi qiziqarli TV kanalida ko'rishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzili esa har safargiday yuqorida. 1535 yilning 6 iyulida Angliyada Tower Hill maydonida boshi tanasidan judo qilingan angliyalik faylasuf, huquqshunos va yozuvchi Thomas More'ni dinsizlikda va dinga qarshi chiqishda ayblashgan. Keyin esa uning aybini isbotlay olmagach, aybnomaga to'g'ri va aniq ayblovni yozib qo'yishgan ekan. Thomas More Angliya qiroli Henryni Angliya cherkovlarining boshlig'i bo'lganligini tan olmagan. Shuning uchun uni o'lim jazosiga hukm etishgan. Endi eng qizig'i, Thomas More qatl qilinishidan oldin shunday degan ekan: "Qirol hech qachon cherkovlarga bosh bo'la olmaydi, negaki u har kuni har xil qizlar bilan yotib turadi. Cherkovlarga chinakam rohib, halol inson kerak. Qandaydir xotinboz emas." Ushbu so'zlar Thomas More'ning hayotidagi eng so'nggi so'zlari bo'lgan ekan. Kleopatra Mark Antoniyni o'ldi deb eshitgandan keyin o'zini o'zi yoqimli ilonlariga chaqtirib o'ldiradi. Kleopatra Yuliy Sezar va Mark Antoniyga o'xshab, Octavian Augustni ham qo'lga kiritishi mumkin edi. Biroq u Octavianga bo'ysunish kerak bo'lgan. Buni u Rimga Sezarni oldiga borgan paytda bilgan ekan. U Octavianga qul bo'lishni istamagani uchun ham o'zini o'zi o'ldirgan. Endi fakt. Kleopatraning o'g'lini uning o'limidan oldin mamlakatdan olib chiqib ketishadi. Oradan bir muncha vaqt o'tib esa u Misrga hukmdor bo'ladi. Endi aniq fakt. Misrning so'nggi hukmdori sanalgan Ptolemey 15-chi Kleopatraning o'g'li bo'lgan. Tarixning eng yoqimsiz sahifalarini varaqlashda davom etamiz. 1963 yilning 22 noyabrida Dallasda xalq oldida sobiq harbiy Li Harvey Oswald tomonidan otib o'ldirilgan Jon Kennedyning xotini Jacqueline Libouve eri tirik paytidayoq unga xiyonat qila boshlagan. Mana fakt. Jacqueline Jon Kennedyni 20 asrning eng go'zal va ehtirosli ayoli sanalgan Marilyn Monroe bilan to'shakda uchrashib yurganini bilgandan keyin milliarder Aristotel Anasis bilan yurib ketadi. Erining o'limidan keyin esa unga erga chiqadi qo'yadi. 1475 yilning 6 martida Italiyaning Caprese shahrida dunyoga kelgan buyuk Michelangelo o'zini kimligini 1488 yildayoq ko'rsatib qo'ygan ekan. Uning otasi birinchi bo'lib rassom Domenico Ghirlandaioning ustaxonasiga olib boradi. Bir yildan keyin esa o'sha davrning eng mashhur rassomlaridan biri Bartoldi Giovanni uni o'z ustaxonasiga olib ketadi. Bu yerda esa u haqiqiy haykaltarosh rassom bo'lib yetishadi. Endi qizig'i, cherkovga va Rim papasiga qilgan xizmatlari uchun Michelangeloni Florensiyadagi Santa Croce cherkoviga dafn qilishadi. Ma'lumot o'rnida Michelangeloni 1564 yilning 18 fevralida vafot etganini aytib o'tamiz.
2-nji jahon urushi davrida Adolf Gitlerning dushmanlari hatto Germaniyaning o'zida ham yetarlicha bo'lgan. So'zimizning isboti o'laroq oq atirgullar tashkilotini aytishimiz mumkin. Ushbu tashkilot 2-nji jahon urushini ayni avj olgan paytida Germaniyada tuzilgan bo'lib, bu tashkilot asosan fashistlarga qarshi bo'lgan va yolg'iz qolgan fashistlarni yo'q qilish bilan shug'ullangan. Gitlerning ehtiyotkorligi bu o'rinda unga yordam bergan aniq. Sababi oq atirgullar tashkilotining o'zi Gitler hayotiga 2 marta suiqasd qilgan. Afsuski, ikkala urinish ham natijasiz yakun topgan. 1727-yilning 20-martida uyqusida olamdan o'tgan angliyalik buyuk olim Isaac Newton Angliya parlamentining a'zosi bo'lgan. U deputatlikni faqat qirolicha aytgani uchungina qabul qilgan. Endi isbot. Isaac Newton butun deputatlik davrida parlamentda hammani oldida bir marta gapirgan. U ham bo'lsa iltimos, derazani ochib qo'ysanglar, havo yetmayapti degan gap ekan. Newton siyosatga umuman tushunmagan. U faqat fan bilan shug'ullangan. Buni bilgan parlament a'zolari, ya'ni deputatlar, Newtonga hech qachon so'z berishmagan ekan. Turfa olamda qoling, like bosishni unutmang. Eng qiziq ma'lumotlar oldinda.